Tentakmisizlar? Oyim qilgan ko'rpachani to'shab olibsizlar. Iltimos, kir qilmanglar, oyim qilganda. E, siz turing, o'tirmang, cho'kib ketadi paxtasi. Onangni qilgan ko'rpachasimi bu? Oyijon, no, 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 no. Tentakmisiz? A, bu fujerni meni oyim berganlar-ku. Mana, piyolada ichavering, o'lib qolmaysiz. Va menga qara. Shu onang fujer jo'natibdi, farosatdan qo'shib jo'natmabdi-da. Aytaymi, olib kelsinmi? Oyim aytuvdilarda, nima kam bo'lsa ayt, olib kelib beraman degdi. Sen undoq qilmas eding-ku uchrashuvda, nima unda bo'lyapsan, a? I, dada! Oyim qilgan банный xalat kiyib olibsiz, tentakmisiz? E, o'zi sizlarda bir narsa bo'lganmi? Yo kapanga odammisizlar? Ha, nima qilsa oyim qilgan narsalar? O'zingni. Kelmadimi farosating? Voy, Xitoyga заказ bergan ekan, yaqinda kelib qoladi, xavotir olmang. Kelin, nima qilay, yechaymi? Aya, endi sadqaysar.